Yor uchun o'zgacha kunlarni, nima deydi, chiroyli kutib oladigan, o'zgacha kunlarni tashkil qiladigan келинка larimiz uchun, opalarimiz, singillarimiz uchun shunaqa необычный, zo'r anaqalarimiz, nima deydi, penyuarlarimizni xilma xillaridan olib kelib qo'yganmiz. Qaranglar, o'sha zo'rlaridan bor. Bularni bemalol sarpiluvchan olsanglar ham bo'ladi. To'y bo'layotgan dugonanglarga nima sovg'a qilishni bilmay yurgan bo'lsanglar, mana shunaqa penyuarlardan sovg'a qilsanglar ham bo'ladi, qizlar, o'rtog'inglarga. И keyin mers dermidi, nima derdi, qizlar, mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Narxlari o'sha boshqa joyda 90 mingdan, 95 mingdan, 80 ming, 85 mingdan sotiladi, a bizada xohlaganinglarni, har xillaridan bor, xohlaganinglarni 30 ming so'mdan, 35 ming so'mdan olsanglar bo'ladi.